Bu dersde oldingi dersin davomi sifatida o'zaro bog'liq bo'lmagan hodisalarni ehtimolligiga doir misollarni ko'rishda davom etamiz. O'ylab ko'ringchi, bizda bitta tanga bo'lsin, shu tangani 3 marta tashlaganimizda kamida bittasi ger bo'lish ehtimolligi nechaga teng bo'lishi mumkin? Demak, kamida bittasi ger bo'lish ehtimolligini topishimiz kerak. Bizda bitta tanga bor va biz uni 3 marta tashlaganimizda kamida bittasi ger bo'lish ehtimolligi nechaga teng bo'lishini aniqlashimiz kerak. Buning uchun biz birinchi bo'lib barcha holatlarning soni nechta ekanligini aniqlab borishimiz kerak. Tangani 1 marta tashlaganimizda unda 2 holat bo'ladi, ya'ni raqam va ger. 2 marta tashlaganimizda ham unda 2 holat bor. 3 marta tashlaganimizda ham unda 2 holat bo'ladi. Demak, bularni ko'paytirganimizda biz 8 ni hosil qilamiz. 2 ko'paytirilgan 2 4 ga teng, 4 ga 2 ni ko'paytirganimizda buning qiymati 8 ga teng bo'ladi. Demak, barcha holatlarning soni bu 8 ga teng. Endi biz mana bu shartni qanoatlantiruvchi, ya'ni kamida bittasi ger bo'ladigan holatlarni aniqlab olamiz. Xo'sh, mana bu holatlarga e'tibor beradigan bo'lsak, birinchi holatda bu shartni qanoatlantirmaydigan holat bo'ladi, ya'ni bunda birorta ham ger yo'q. Mana bunda bitta ger bor, demak bu shartni qanoatlantiradi. Bunda ham bitta ger bor, bu ham mana bu shartni qanoatlantiradi. Bu ham o'rinli, mana bunda 2 ta ger bor. Bizda kamida bittasi ger bo'lish kerak, demak bu ham o'rinli, mana bu ham va bu ham o'rinli bo'ladi. Demak faqatgina mana bu birinchi holat o'rinli emas, qolgan barcha holatlar o'rinli. Keling bularni sonini aniqlaymiz. 1 2 3 4 5 6 7. Demak, mana bu shartni qanoatlantiruvchi holatlar soni bu 7 ga teng. Bundan xulosa qilamizki, tangani 3 marta tashlaganimizda kamida bittasi ger bo'lish ehtimolligi bu 7 bo'lingan 8 ga teng bo'lishini aniqladik. Endi sizda tabiiy savol tug'ilishi mumkin. Biz hozir 3 marta tashladik. Agar biz 10 marta tashlaydigan bo'lsak, u holda kamida bittasi ger bo'lish ehtimolligini qanday topishimiz mumkin deb. Chunki 10 marta tashlaganimizda bizda holatlar soni juda ham ko'p bo'lib ketadi va mana bu yerda 3 marta bo'lganligi uchun biz barcha holatlarni yozib oldik. Agar 10 marta bo'ladigan bo'lsa, bizda buni aniqlash uchun juda ham ko'p vaqt talab etiladi. Shuning uchun keling biz boshqa qulayroq usulni o'rganamiz. Xo'sh, o'ylab ko'ringchi, mana bu shartga ekvivalent qanday shart bo'lishi mumkin? Ya'ni kamida bittasi ger bo'lish ehtimolligiga ekvivalent ehtimollik qanday bo'lishi mumkin bo'ladi? Xo'sh, kamida bittasi ger bo'lishi ehtimolligi bu ekvivalent bo'ladi barchasi raqam bo'lmasligi ehtimolligiga. Demak, bu barchasi raqam bo'lmasligi ehtimolligiga ekvivalent bo'ladi. Bo'lmasligi. Demak, mana bu shart bu shartga ekvivalent. Endi o'ylab ko'ringchi, biz barchasi raqam bo'lmasligi ehtimolligini qanday topishimiz mumkin? Keling, buni yuqoridan yozamiz. Barchasi raqam bo'lmasligi ehtimolligiga. Xo'sh, keling qo'shamiz barchasi raqam bo'lishi ehtimolligini. Xo'sh, o'ylab ko'ringchi, barchasi raqam bo'lishi ehtimolligini qo'shganimizda qanday qiymat hosil bo'lishi mumkin? Barchasi raqam bo'lmasligi bilan barchasi raqam bo'lishi ehtimolligi o'zaro kesishmaydi. Demak, biz mana bularni qo'shishimiz mumkin bo'ladi. Keling, buni amalga oshiramiz. Xo'sh, buni o'chiramiz. Demak, bu yig'indidagi ehtimollik teng bo'ladi barchasi raqam bo'lmasligi ehtimolligi yoki barchasi raqam bo'lishi ehtimolligi. Demak, bundan oldingi yig'inda teng bo'ladi barchasi raqam bo'lmasligi yoki barchasi raqam bo'lishi ehtimolligiga. Bu aniqki 1 ga teng bo'ladi. Demak,
biz barchasi raqam bo'lishi ehtimolligiga barchasi raqam bo'lmasligi ehtimolligini qo'shganimizda buning qiymati 1 ga teng bo'ladi. Bundan xulosa qilamizki, mana bu qiymat, ya'ni quyidagi mana bu qiymatimiz teng bo'ladi. Xo'sh, 1 ayrilgan barchasi raqam bo'lishi ehtimolligiga. Barchasi raqam bo'lishi. Demak, barchasi raqam bo'lmasligi ehtimolligi bu 1 ayrilgan barchasi raqam bo'lishi ehtimolligiga teng. Endi o'ylab ko'ringchi, biz barchasi raqam bo'lishi ehtimolligini qanday aniqlashimiz mumkin? Barchasi raqam bo'lishi degani uchalasi ham raqam bo'lishi kerak degani, raqam. Uchala holat ham o'zaro bog'liq emas. Demak, biz bularni ko'paytma ko'rinishda aniqlab borishimiz kerak bo'ladi. Biz oldingi darsimizda aniqladikki, raqam bo'lishi ehtimolligi bu 1 bo'lingan 2 ga teng bo'ladi. Demak, mana bu qiymat, ya'ni mana bu ehtimollikning qiymati bu teng bo'ladi 1/2 ko'paytirilgan 1/2 ga. Buni aniqlaganimizda 1/8 hosil bo'ladi. 1/8. Demak, barchasi raqam bo'lmasligi ehtimolligi bu teng bo'ladi 1/1/8 ga. Xo'sh, buni ayirganimizda aniqlashimiz mumkinki, 7/8 hosil bo'ladi. Chunki mana bu 1 ni biz 8/8 ko'rinishda yozib borishimiz mumkin. Va bularni ayirganimizda 7/8 hosil bo'ladi. Demak, barchasi raqam bo'lmasligi ehtimolligi 7/8 ga teng bo'ladi. Endi esa biz keling, buni 10 marta tashlaganimizda kamida bittasi ger bo'lish ehtimolligini aniqlashda foydalanamiz. Xo'sh. Bizda bitta tanga bor va biz buni 10 marta tashladik. 10 marta tashlaganimizda kamida bittasi ger bo'lish ehtimolligini topishimiz kerak. Demak, kamida bittasi ger bo'lishi ehtimolligini topishimiz kerak 10 marta tashlanganda. Xo'sh, buning qiymati teng bo'ladi. Mana shuning qiymati teng bo'ladi 1 ayrilgan barchasi raqam bo'lishiga. Xo'sh, biz mana bu qiymatni aniqlaydigan bo'lsak, bu teng bo'ladi. Xo'sh, 1 ayrilgan. Bunda 10 ta raqam bo'lishi kerak, ya'ni raqam ko'rinishda bo'lishi kerak bo'ladi. Ya'ni 10 ta raqam qatnashi kerak bo'ladi. Demak, biz o'zaro bog'liq bo'lmagan hosillar tengligidan foydalanadigan bo'lsak, mana buning qiymati, ya'ni ehtimolligimizning qiymati 1/2 ko'paytirilgan. Xo'sh, biz hozir 4 marta ko'paytirdik. 5 marta, 6 marta, 7 marta, 8 marta, 9 marta va 10 marta ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Demak, kamida bittasi ger bo'lish ehtimolligi bu 1/1/2 ni 10 marta ko'paytirganimizga teng bo'ladi. Keling, buni aniqlaymiz. Bu 1 ayrilgan. Suratdagi birlarni ko'paytirganimizda 1 hosil bo'ladi. 1/1. Endi mahrajdagi qiymatni aniqlaymiz. 2 × 2 = 4. 4 ni 2 ga ko'paytirganimizda bu 8 ga teng. 8 ga 2 ni ko'paytirganimizda 16 hosil bo'ladi. 16 ga 2 ni ko'paytirganimizda bu 32 ga teng. 32 ni 2 ga ko'paytirganimizda bu 64 ga teng bo'ladi. 64 ni 2 ga ko'paytirganimizda 128 hosil bo'ladi. 128 ni 2 ga ko'paytirganimizda 256 hosil bo'ladi. 256 ni 2 ga ko'paytirganimizda 512 hosil bo'ladi va 512 ni 2 ga ko'paytirganimizda bu 1024 ga teng bo'ladi. Demak, mana bu ikkilarning ko'paytmasi 1024 ga teng. Buni aniqlaydigan bo'lsak, 1024 ayrilgan 1024 hosil bo'ladi va suratlarni ayirganimizda biz 1023/1024 ni hosil qilamiz. Demak, tangani 10 marta tashlaganimizda kamida bittasi ger bo'lishi ehtimolligi bu 1023/1024 ga teng bo'ladi. Keling, buni biz kalkulyator orqali qiymatini aniqlaymiz. Xo'sh, 1023/1024. Buning qiymati teng bo'ladi 0.999.02.34. Xo'sh, buni biz yaxlitlaydigan bo'lsak, mana bu qiymat taxminan teng bo'ladi.
Xo'sh, bu taxminan teng bo'ladi 0,999 ga. Xo'sh, buni biz foizda aniqlaydigan bo'lsak, tangani 10 marta tashlaganimizda kamida bittasi ger bo'lishi ehtimolligi bu 99,9% ga teng bo'ladigan. Ya'ni bu juda ham katta ehtimollik bilan sodir bo'lishi mumkin degani.